İnovatsion rivojlanish vazirligi hamda tuproqshunoslik va agrokimyo ilmiy tadqiqot instituti hamkorligida Chust tumanida fermer xo'jaliklari, klasterlar va tomorqa yer egalariga tezkor tuproq xizmatlarini ko'rsatish maqsadida tuproq klinikasi mobil laboratoriyasi tashkil etildi. Ta'kidlanishicha, u bir qator afzalliklarga ega ekan. Xabaringiz bor, prezidentimiz tashabbuslari bilan Chust tumanini innovatsion hududga aylantirish bo'yicha biz ishchi choralar bilan amalga oshirilyapti. Shulardan biri bugun mana biz innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'sha respublikamizni nima deydi, yetuk nufuzli olimlarini, ilmiy tashkilotlarni jalb qilgan holda tuproq klinikasi mobil laboratoriyasini mana shu Chust tumaniga topshirish taqdimotini o'tkazyapmiz. Bu mobil laboratoriyaning asosiy xususiyati shundaki, biz stasionar laboratoriyadan asosiy farqi bu dehqon fermerlarimiz klasterlarimizga joyiga chiqqan holda tuproqni tarkibini tahlil qilib xulosalar chiqarish bo'yicha 21 dan ortiq turdagi xizmatlarni ko'rsatadi. Innovatsiya vazirligi tomonidan ushbu maqsadlar uchun hozir 1 300 000 so'm mablag' yo'naltirilgan. Asosiysi mana bitta tayyor bo'lgan mobil laboratoriyamizni bugun Chust innovatsion hududiga taqdim qilamiz va bu keyingi bu yo'nalishdagi ishlarimiz bundan keyin ham davom etadi. Asosiysi ushbu mobil laboratoriya Germaniyadan keltirilgan zamonaviy asbob-uskunalar bilan tahlil vositalari bilan jihozlangan. Bu ana shu tuproqni kimyoviy, biologik boshqa turdagi tarkiblarni chuqur tahlil qilgan holda bizni klasterlarimizga, fermer xo'jaliklarimizga yoki aholi xonadonlariga ana shu tuproq tuproqqa qaysi ekinlarni to'g'ri joylashtirish, to'g'ri ekish va unga qaysi mineral o'g'itlardan optimal foydalanish bo'yicha aniq tavsiyalarni beradi. Ahamiyatli tomoni, mobil laboratoriya Namangan viloyati miqyosida ilk marotaba Chust tumanida ish boshlaydi. Innovatsion hududga aylantirilayotgan Chust tumanida viloyat oliy ta'lim muassasalari tomonidan ishlab chiqilgan va hayotga tatbiq etilayotgan loyihalarning ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi. Har bir loyiha va ilmiy ishlanmaning o'ziga xos jihatlari, afzalligi va samarasi borasida ma'lumotlar taqdim etildi. Biz Namangan muhandislik qurilish instituti olimlari 4 ta loyihamiz bilan ishtirok etyapmiz. Dehqon fermer xo'jaliklari uchun keng qamrovli chizil kultivator, tijoratlashtirish loyihasi, yer yong'oq hosilini yig'ishtirish mashinasi innovatsion loyihamiz, kichik hajmdagi kartoshka kovlagich mashina loyihamiz bilan ishtirok etyapmiz. Biz 2021 yilda Chust tumanini innovatsion hududga aylantirish bo'yicha loyihalar berildi. Shu loyihada ko'rib turganingizdek, loyihalarimiz doirasidagi, demak, mashinalarimiz sanoat namunasini bugun olib kelib Chust hududiga joylashtirdik. Buni o'sha dehqonlarga, fermer xo'jaliklari rahbarlariga, demak, ishlash jarayonlari, afzalliklari bo'yicha tushuntirish ishlarini olib bormoqda. Bundan tashqari, tadbir doirasida olimlar tomonidan ishlab chiqilgan ko'plab yangi innovatsion loyihalar taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Maqsad bu kabi g'oyalardan xalq xo'jaligida keng foydalanish.